3 million 900 ga спальный garnituri. Endilikda O'zbekiston aholisi спальный garniturini zavod narxida xarid qilsa bo'ladi. Rasman Jahongradning 5 yilligi munosabati bilan butun O'zbekistonga judayam mega aksiyani e'lon qildi. Undan tashqari 10 dan ortiq qimmatbaho sovg'alar. Qolaversa, siz hozir videoda ko'rib turgan butun boshli komplektatsiya 3 million 900, tasavvur qilasizmi? Juda ham zo'r спальный garnituri, ajoyib trimo, ita tumba, undan tashqari ajoyib shkafimiz. Hammasi 3 million 900. Jahon Grand 2020-yil biznesmen Jahongir Maratov tomonidan asos solingan bitta kichik xonada dastlab 2 kishi bilan boshlangan biznes hozirgi kunda 100 dan ortiq xodimga ega bo'lgan katta zavodga, premium brendga aylandi. Xalqimiz uchun 5 yil davomida juda ko'p aksiyalar va qimmatbaho sovg'alar berildi. Siz videoda ko'rib turgan har bitta mebellarni Jahon Granddan endilikda zavod narxida olsangiz bo'ladi. Jahon Grandning 5 yilligi munosabati bilan Jahon Grand obunachilariga, O'zbekiston xalqiga 3 million 900 dan спальный garniturlarda chiqazib beramiz. Bo'lsa, o'zbek xalqi maza qilsin, bitta like bosib qo'ying, bizga obuna bo'lib qo'ying.